Assalomu alaykum. Transformers onlayn maktabiga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan kichikgina signal yordamida kattakon qurilmalarni boshqaradigan, ularni harakatga keltiradigan yoki yoqib o'chiradigan qurilma, ya'ni relay bilan tanishamiz. Keling avvalo relayni o'zi qandayligini ko'rib chiqamiz. Mana bu ko'rib turganingiz 5 voltlik relay hisoblanib, mana uning taraflama ko'rinishi ustida va tag tomonda ko'rinishi. Ya'ni bu relayning 5 ta oyoqchasi bor. Ko'rib turganingizdek, ikkita mana bu oyoqcha bilan bu oyoqcha ichidagi maxsus kontaktni ulab uzadigan relayga katushkaga ulangan bo'lsa, mana bu oyoq uchta oyoq esa aynan kelayotgan signalni aynan relay ulaganda bir tomonga, relay uzganda ikkinchi tomonga ulashga xizmat qiladigan oyoqchalar hisoblanadi. Va mana bu relayning mana bunday modul ko'rinishi ham mavjud. Bu esa uning ulanish sxemasi. Mana ko'rsangiz A1 va A2 aynan mana shu cho'lg'am, ya'ni katushka deb ataladi, o'sha katushkaga 2 uch hisoblanib, mana ko'rsangiz 2 dan kontakt kelib, agar biz uning katushkasiga signal bersak birga, signal bermasak esa 3 ta ulanib turadi. Ya'ni 3 doimiy o'chib turgan holatdagi ulanishi, A1 esa biz signal bergan, ya'ni relayimiz ishlagan holatdagi kontaktning ulanish qismi hisoblanadi. Keling endi bugun biz sizlarga mana bu komponent qismida bazaviy degan joydan playga o'tib olib, mana kerakli qurilmalarimiz ichidan relayni topib olamiz. Mana ko'rib turganingiz, mana bu yerda 2 xil relay turibdi. Bir tomonlamali va ikki tomonlama. Biz hozirlar bir tomonlamali relayni ko'rib chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu relayda ham xuddi boyagi rasm singari bir klema 1, klema 5, klema 6, klema 7, klema 8 va klema 12 turibdi. Ko'rib turganingiz, biz boya sizlar bilan ko'rgan relayda albatta 5 ta oyoqchasi bor edi. Bu yerda 6 ta ko'ringanmi, lekin mana 1-klema bilan 12-klema ikkalasi bitta klema hisoblanadi. Bu yerda esa mana 8 va 5-klema uning ichidagi maxsus katushkaning klemasi hisoblanib, 7 bilan 6 esa bu aynan mana bu umumiy klemaning o'chib turgan holatda bir tomonda turishi va ulangan holatdagi ikkinchi tomondan chiqish klemalar hisoblanadi. Endi bu albatta buni hozir ulashishimizga yana qo'shimcha ravishda bu yerdan 9 voltlik batareyka va bu relay orqali ishga tushirish uchun o'zgarmas tok motori kerak bo'ladi. Mana bularni olib oldik. Endi bularni ulashga o'tamiz. Avvalo umumiy minus oyoqni to'g'ri olib kelib motorning bitta klemasiga ulab olamiz. Ikkinchi klemani esa albatta relay orqali buni relayni aylantirishga o'zimizga qulay qilib joylashtirib olamiz. Bundan chiqqan klemani esa albatta klema 1 yoki klema 12 farqi yo'q, bittasiga ulab olamiz. Mana keling buni rangini qizil rangga almashtirib olamiz. Buning esa albatta ko'k rangga. Va endi ikkinchi tomonga esa albatta mana ko'rib turibsiz, agar mana bu betda mana bu belgi bo'yicha agar kontaktimiz uzuk tursa, bu tomonda ulangan desa, mana bu ikkinchi tomonga urar ekan. Demak, biz aynan relayga signal berganimizda motorimiz ishga tushishi kerak. Demak, klema 6 dan motorning ikkinchi klemasiga ulab olamiz. Buni ham keling qizil rangga almashtirib olamiz. Yoki bo'lmasa keling bunga boshqa rang tanlaymiz. Masalan, sariq rang relay orqali ulangani uchun.
va endi biz relayga signal berishimiz kerak. Buning uchun albatta mana bu bittasini va 8-klemani olib kelib Arduinoning 13dan videoning ixtiyoriy oyog'i mana bu 8-oyoqchasiga ulab oldik va buning rangini keling jigarrangga almashtirib olamiz va endi relayning ikkinchi oyog'ini esa aylantirib Arduinoning GND'si, ya'ni minus oyoqchasiga ulab olamiz va buni ham albatta ko'k rangga o'zgartirib olamiz. Mana ko'rdingizki, biz hozir relayni chiroq yonib tursin. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Sizlar bilan Abdurahim Ikromjon bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.